Assalamu alaikum, hürmetli ders ulaşım hizmetleri. Bugün biz sizlerden C++'da STL Standard Template Library, yani standart şablonlar kütüphanesi bilan gaplashib chiqamiz. Bularning to'rtta komponentlari mavjud ekan. Bular algoritm, container, funksiya, iteratorlar. Algoritmlarga esa qidirish, saralash kabi algoritmlarni misol keltirishimiz mumkin. Containerlar esa vektorlar, listlar, ro'yxatlar va setlar to'plamlarini misol sifatida keltirishimiz mumkin. Funksiyalarga esa mana shu STL-ning ichida foydalaniladigan funksiyalari, o'zining maxsus funksiyalari, mana shular va iteratorlar esa sequence ma'lumotlarni, ya'ni ketma-ketlikda bo'lgan ma'lumotlarni chop qilishlikda misol foydalaniladigan sequence amallar yoki operatorlar, masalan for operatori, while operatorlari, masalan sequence datalarini, sequence ma'lumotlarini chop qilishda yoki ular bilan ishlashda foydalaniladigan operatorlardir. Endi mana shu iteratorlar ham xuddi shunday sequence'lar bilan ishlashda foydalaniladigan bir toifa hisoblanadi. Endi keling, bugungi darsimizning bir dastlabkisini boshlasak. Bugun darsimizda C++'da vektorlar mavzusu haqida gaplashib o'tamiz. Vektorlar dastavval kutubxonasi, ularni vektor degan kutubxonaga qo'shiladi. Ya'ni mana shu C++'da foydalaniladigan asosiy bir kutubxonalardan biridir. Bu vektor. Endi bu vektorlar bilan ishlashda biz vektor kalit so'zi, ya'ni vektordan biron bir narsa aytmoqchi bo'lganimizda vektor kalit so'zi va mana bu yerga qavs shu ko'rib turganingiz mana shu qavs ichiga, uch burchak qavsini ichiga biz obyekt tipi, ya'ni biz hozir ishlamoqchi bo'lgan obyektimiz tipi. Endi bu yerga ishlamoqchi bo'lamiz. Masalan, biz string toifasidagi bir oddiy matn bilan ishlab ko'ramiz. Endi mana shu vektorlarni o'zini maxsus funksiyalari mavjud. Mana shu bu funksiyalardan biri pushback, ya'ni orqasiga element qo'shish. Pushback, ya'ni C++'da dasturlash. Dasturlash deylik, endi mana shu va so'ngra bu elementimiz, mana shu obyektimizga yana bir element qo'shamiz. Endi bu elementimiz Java'da dasturlash, mana shu yozilgan yozdik. Endi bularni biz ekranga chop qilmoqchi bo'lsak, o'sha aytib o'tganimizdek, bu sequence data va bular bilan sequence bilan ishlovchi operatorlardan, masalan for operatorini foydalanib chop qilishimiz mumkin. Int i barobar 0'dan i kichik v1 nuqta size, ya'ni o'lchami, va i plus plus va buni chop qilish uchun cout v1imiz va uning indeksi i. Mana shu ko'rib turganingizdek, mana shu bunda ham o'sha elementlar shu indeks bo'yicha saqlanadi, shuning uchun mana v to'rtburchak qavs ichida i, ya'ni bu indeksimiz 0 dan boshlanadi, shuning uchun 0 yozdik. Dasturni ishga tushiramiz va quyidagi natijalarni oldik. Ya'ni C++'da dasturlash, Java'da dasturlash, mana shu qisqacha konteynerlarning dastlabkisiga bir namunaviy misol edi va biz sizlar bilan albatta kelgusi darslarimizda mana shu STL'ga tegishli bo'lgan konteynerlarning qolgan ko'rinishlari haqida gaplashib o'tamiz. Ya'ni listlar haqida, setlar haqida qo'limizdan kelganicha siz azizlarga tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Va kelgusi darslarda ko'rishguncha salomat bo'ling.